Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiy murakkabgacha kanalining a'zolari. Abiturientlar uchun mo'ljallashtirilgan grammatik mavzularimizni o'rganishda davom etamiz. Avvalgi darsimizda hozirgi oddiy zamon present simple tense haqida o'rgangan bo'lsak, bu galgi darsimizda hozirgi davom zamon present continuous tense haqida o'rganamiz. Present continuous tense zamon ishlatilishidan oldingi kerak bo'ladigan muhim qoidalarini, yasalishini, ayincha qo'shimchasi qo'shilish holatlarini bilib olishimiz kerak. Avvalo, bilasiz, present continuous tense egalagin to be va feel ing holatida yasaladi. To be'ni egaga moslashtirilgan holatda tanlash kerak. Odatda to be'ni hozirgi zamon tuslanish shaklida MSR shaklida tuslanadigan bo'lsa, buni shaxsonda tuslanishi quyidagicha bo'ladi. Ya'ni birinchi shaxs birlik I almashuv bilan har doim M kelish kerak. Uchinchi shaxs birlik he, she, it va ularga mos keluvchi so'zlar bilan kelgan so'zlarga asosan s qo'shiladi. Masalan, he oladigan bo'lsak, he ga mos so'z Anvarni olishimiz mumkin, bo'yicha o'g'illarga nisbatan ishlatiladi. Yoki she ga mos deb girl qiz bola so'zini olishimiz mumkin. It ga mos qilib chicken yoki dog kabi so'zlarni olishimiz mumkin. Mana shu holatda o'rniga almashinib keluvchi so'zlar bilan kelganda odatda 3-shaxs birlikdagi so'zlarga is qo'shiladi. Qolgan barcha holatlarda to be'ning ar shakli ishlatiladi. Asosan ko'plikda bundan tashqari you, we, they kabi almashlar bilan ishlatiladi. Demak, yuqorida aytganimdek, egadan keyin to be fe'lini keltirish orqali hosil qilinadi. Undan keyin esa fe'lga fe'lning birinchi tuslanish shakliga ing qo'shimchasini qo'shish orqali hosil qilinadi. Ayinji o'zimiz o'zbek tilidagi yapti degan qo'shimchaga to'g'ri keladi. Tarjima ham xuddi shunday, o'zbek tilidagi yaptilar gaplari barchasi ingliz tilida present continuous tense'ga tushadi bemalol. Darak shakli I am going shakli yasalishiga misol masalan, agar buni inkor qilmoqchi bo'lsak, to be fe'lini keyin not qo'yish orqali yasaymiz, I am not going. So'roq qilmoqchi bo'lsak esa to be fe'lini gapni boshiga chiqaramiz. Ayinji qo'shimchasini fe'lga qo'shilishining o'zaro asosiy 5 qoidasi bor. Mana shu qoidani bilib olsak, boshqa holatlarda hech qanday muammoga yo'l qo'ymaymiz. Agar fe'lning oxiri i harfi bilan tugasa, i harfini tushirib qoldirib, uning o'rniga ing ni qo'shish orqali hosil qilamiz. Bunaqa fe'llar ingliz tilida bir talay. Write fe'lini oladigan bo'lsak, yozmoq fe'lini olsak, oxiridagi i harfini tushirib qoldirib, ing ni qo'shish orqali hosil qilamiz. Writing tarzda yoziladi. Ikkinchi holat esa, agar fe'l tarkibidagi unli ikki undashi orasi kelib qolsa, fe'lning oxiridagi undash ikkilantirilgan holatda yoziladi. Misol uchun sit yoki swim deyilsa. Bularni e'tibor bilan qaraydigan bo'lsak, har ikkala tomonda unlini undash harf tovush, undash tovushi va harf bo'lganligi sababli oxiridagi harf ikkilantirib yoziladi. Talaffuzda ham bu narsa o'z aksini topadi. Sit yoki sitni ayinchi qo'ysak, sitning tarzida yozishimiz kerak yoki swim, swimming tarzida yozishlar. Bundan tashqari, fe'lning oxiri l harfi bilan tugaganda ham l ikkilantirilgan holatda yoziladi. Masalan uchun travel, traveling. 4-chi holatimiz esa, agar fe'lning oxiri ia bilan tugasa, ayinchi qo'shilayotganda ia harfini y-ga o'zgartirgan holatda ayinchini qo'shamiz. Masalan uchun lie, aldamoq fe'li. Lying oxiridagi ing-ni olib tashlab, o'rniga y-ni qo'shgan holatda yozamiz. Lying yoki tie bo'yinbog'ni boylamoq degani, ing-ni olib tashlab, y-ga o'zgartirgan holatda ing qo'shimchasini qo'shamiz. Qolgan barcha holatlari hech qanday o'zgarishsiz ing qo'shimchasini o'zi qo'shadi. Faqat yuqoridagi 4-ta holatni bilsak bo'lgani. Continuous zamon ishlatilishiga kelayotgan bo'lsak, present continuous hozirgi ayni vaqtda sodir bo'layotgan harakatlarni ifodalaydi va bu o'zbek tilida yapti qo'shimchasi olgan gaplarga teng. Agar ma'nosi farqlanib qolgan. Misol uchun, u kitob o'qiyapti, u televizor ko'ryapti, ma'noga e'tibor berayotgan bo'lsak ham, harakat ayni zamonda, ayni vaqtda sodir bo'layotganligi sababli bu narsa ingliz tilida present continuous tense zamonida beriladi. Jasmina is playing, Jasmina o'ynayapti, ayni vaqtda o'ynayapti. Bundan tashqari, present continuous zamonda harakat so'z uchun nutq davomida sodir bo'layotgan va tugallanmagan bo'lishi lozim. Masalan, oladigan bo'lsak, the dog is running after the child. Qara, it bolani ketidan qo'yadi. Ish harakat oldin boshlangan, bolani ketidan it qo'shni boshlangan, lekin hali tugatmagan. Xuddi shu kabi ma'nolarda ham asosan present continuous zamon ishlatiladi. Agar bu holatlar bundan tashqari testlarda asosan gapning boshi buyruq gap bilan boshlanayotgan bo'lsa, undan keyingi qism doim continuous zamonda keladi. Buni ham esdan chiqarmaslik kerak.
Negaki buyruqga hozirgi zamonda beriladi va hozirgi zamonda berilganiga yarasha hozirgi zamonda qilinayotgan ish-harakat undan keyin ifodalanishi shart. Bundan tashqari uchinchi holatda ba'zan ish-harakat ayni paytda sodir bo'lmayotgan, lekin boshlangan va hali tugallanmagan bo'lishi mumkin. Misol uchun men bir hafta oldin kitob o'qishni boshlaganman, hamon kitob o'qiyapman. Men kitob o'qiyapman deb o'sha narsani nazar tutsam ham, aynan mana shu present continuous zamonni chaqirishi mumkin. Gapda berilgan misolga qaraydigan bo'lsak, Tom and Anne are sitting in a cafe. Tom is drinking coffee. Anne so'radi, "What are you doing these days, Tom?" "You know, I'm preparing for my exams." Yuqorida misolda ko'rinib turibdiki, Tom kafeda o'tirib, kofe ichayotgan bo'lsa ham, ayni kunlarda imtihonga tayyorgarlikni ko'rayotganini aytmoqda. Bu yerda Tomning imtihonlarga tayyorgarlik ko'rayotganligi boshlanib, hali davom etayotgan va tugallanmagan ish-harakat sifatida ifodalangan. Bundan tashqari, I'm learning English now deb kabi misolni oladigan bo'lsak, bu ingliz tilini men ingliz tilini hozirda o'rganyapman. Ingliz tilini oldin o'rganish boshlagan, lekin hali o'rganib tugatmagan. Bu ancha vaqt oldin boshlangan harakat bo'lsa-da, ayni vaqtda davom etayotganligi sababli kontinuous zamonda ishlatilmoqda. 4-chi holatga e'tibor beradigan bo'lsak, vaqtinchalik faqatgina ma'lum bir muddat sodir bo'lib turgan ish-harakatlar uchun ham hozirgi zamon davom fe'li qo'llaniladi. Masalan, qaraydigan bo'lsak, I usually go to work by bus, but this week I'm going by taxi. Men odatda ishga avtobusda ketaman, lekin bu hafta taksida boryapman. Kabi misollar ham aynan mana shu zamonda beriladi. Negaki, vaqtinchalik sodir bo'ladigan ish-harakatlar. Bu ham ayni zamonda sodir bo'lyapti, faqat vaqtinchalik bo'lganda ham continuous zamonda berilishi kerak. Ikkinchi misolga qaraydigan bo'lsak, Tom is living with his friends until he finds his place. Tom kvartira topguncha do'stlar bilan yashayapti. Bu ham yo'q qoidaga mos, vaqtinchalik faqatgina ma'lum bir muddat sodir bo'lib turgan ish-harakatlar uchun. Xullas, agar buncha ma'noga e'tibor bera olmayotgan bo'lsangiz, tarjimada e'tibor berayotgan bo'lsangiz, Tom kvartira topguncha do'stlar bilan yashayapti. O'zbek tilida yaxti degan gaplar olgan barchaga bir aynan mana shu present continuous tense'ga tushib ketaveradi, boshqa zamonda qo'llanilmaydi hisobi. Bu holat faqatgina ma'noni yoki qoidani unutib qo'yganda oddiygina qilib mana shu yapti qo'shimcha olgan ekan, shuning uchun ham continuous zamoni bo'lishi kerak ekan deb hisoblash uchun kerak bo'ladi. 5-chi qoidada esa vaqt o'tgan sayin o'zgarib borayotgan ish-harakatlar uchun ham hozirgi zamon fe'li qo'llaniladi deyapti. Buni qanday tushunish mumkin? O'zbek tilida doimiy sodir bo'ladigan ish-harakatlarni ifodalash uchun ishlatilmaydigan fe'llar. Misol uchun aytaylik, change ni olaylik, o'zgarmoq. Gul ulg'aygan sari rangi sariqqa o'zgarib bormoqda deymiz. Ushbu holatda doim sariq o'zgaradi deb bersak, o'zbek tilida ma'noda g'alizlik yuzaga keladi. Shu sababli ham ingliz tilida ham xuddi mana shu holat mavjud bo'lib, bu narsa continuous zamonda beriladi va asosan mana shu fe'llar get, change, become, incur, start, fall, grow, begin, start, and profillari asosan continuous zamonda ishlatiladi. Misolga qaraydigan bo'lsak, the population of the world is rising very fast. Dunyo aholisi juda tez oshib bormoqda. Buni endi simple zamonda berayotgan bo'lsak qanday bo'ladi? O'zbek tilida ham g'alizlik bo'ladi, ingliz tilida ham ma'noga putur yetkazadi. The population of the world rise very fast desak, dunyo aholisi juda tez oshib boradi bo'lib qoladi. Bu narsa ma'noni ham buzib yuboradi. Shu boisdan bu kabi fe'llar odatda doim continuous zamonda ishlatiladi. Is your English getting better? Ingliz tiling yaxshilanib boryaptimi? Bu vaqtda tarjimada asosan yapti degan gapni misollarga to'g'ri kelmasligi mumkin. Boisi gapni oxiri bormoqda kabi so'zlar bilan tugaydi tarjimada o'zbek tiliga. Shuning uchun dunyo aholisi juda tez oshib bormoqda deb tarjima qilamiz. Buni dunyo aholisi juda tez oshyapti deya olmaymiz. Bu xato bo'ladi baribir ham tarjimada. Asosan shu turdagi gaplar ham continuous zamonda berilishi kerak. Bundan tashqari, hozirgi zamon fe'li odatda quyidagi payt ravishlari bilan qo'llaniladi. Now, today, this month, still, at the moment, this week, this season, for the time being, nowadays, this is, day after day. Kabi vaqt ibaralari bilan qo'llaniladi. Masalan, we are still waiting for the train. Biz hamon poyezdni kutyapmiz. Tom is having a bath at the moment. Tom ayni damda yuvinyapti. I'm meeting a lot of people today. Men bugun ko'p insonlarni uchratyapman. We are learning Japanese this year. Men bugun yapon tilini o'rganmoqchiman. Bu keyingi qoidada nega maqchiman bo'lganligim boisi
Odatda tomorrow, next week, the day after tomorrow, tonight, on Monday kabi kelasi zamon ifodalovchi vaqt iboralari kelganda asosan present continuous ishlatiladi, lekin yaqindan tarjima moqchi bo'lmoqqa o'zgarib ketadi. Masal uchun I am reading a book, men kitob o'qiyapman, hozir bo'lsa, I next week to'qursam, I am reading a book next week bo'lsa, kelasi hafta kitob o'qimoqchiman degan maqsadni bildiruvchi gapga aylanib qoladi. 6-qoida. Keyingi qoidaga e'tibor beradigan bo'lsak, bu zamonda to be fe'lidan keyin always, constant, forever, continuous, continually kabi so'zlar ishlatilib, kishining nolishini ifodalashda ishlatiladi va nuqul qachon qarasa-da tarjima qilinadi. Misol uchun aytadigan bo'lsak, you are losing your money, sen pulingni yo'qotyapsan. Agar bu yerga always qo'yib qo'ysak, you are always losing your money, sen qachon qarasa pul yo'qotasan deb tarjima qilinib, nolishda ishlatiladi. Bundan tashqari, ushbu zamonda hikoyalarni so'zlab berish uchun ham foydalaniladi. Odatda hikoyalarni so'zlab berishda inglizlar asosiy voqealarni present simple yoki present continuous ifodalaydi. Bo'yicha qisqa muddatli harakatlar odatda present simple, biroz muddat davom etgan harakatlar continuous beriladi shu vaqtda. Misol uchun qaraydigan bo'lsak, she goes up to this man and looks straight into his eyes. He's not wearing a glass and he doesn't recognize her. U kishining yoniga bordi va unga diqqat bilan qaradi. U ko'zoynak taqib olmagani shu sababli uni tanimadi. E'tibor bergan bo'lsangiz, she goes up to this man. U kishining yoniga bordi. Qisqa muddatli harakat shu sababli present simple berilyapti. And looks straight into his eyes. Bu ham qisqa muddatli harakat bo'lganligi sababli simple da berilyapti. Keyingisi has not wearing a glass. U ko'zoynak taqmaganda. Bu narsa uzoq vaqt davom etadi. Bo'yicha muddatli deb bo'lmish, shu sababli hikoya qilishda asosan uzoq muddatli harakatlarni ifodalashda continuous zamonni ishlatgan ma'qulroq. Eng so'nggi qoidamiz, bu narsa adashmasam yaqin yillarda ko'rmagan bo'lsangiz kerak, balkim testlarga tushgandir, men hali bu narsaga guvoh bo'lmadim, lekin buni bilish foydadan xoli emas. Bizning continuous zamonni aniq bir vaqtda doim qilaring ishlarimizdan ichida ham ishlatamiz. Ushbu holatda vaqt iborasi bo'lishi kerak. Va o'sha holatda present simple ishlatilayotgan ma'lum bir vaqt iboralari ishlatilib ketdilar. Misol uchun, at 8 o'clock, I am generally reading a book. Soat 8 da odatda kitob o'qiyotgan bo'laman. Buni I generally read a book deb berish xato. Men doim kitob o'qiyman bo'lib qoladi. Bo'yicha vaqt ibora kelyapti. Agar mana shunday vaqt iborasi bo'lib qolib turin, generally, always, usually kabi so'zlar bo'lib turin, bo'lib qoladigan bo'lsa, bu zamon continuousda beriladi. Bo'yicha vaqt ibora aniq va o'sha paytda qilayotgan odatiy ish-harakatni ifodalaganligi sababli ushbu gaplar continuous zamonda beriladi. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi abituriyentlar uchun mo'ljallashtirilgan mavzularimiz present simple tense bilan present continuous tensing farqi bo'ladi. Agar videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz yonidagi podpisatsiya yoki obuna bo'lish tugmachasini bosib qo'ysangiz bo'lgan. E'tiboringiz uchun rahmat.